Dedem doim ro'zg'or uchun mahsulotlarni bozordan xarid qilib uyga olib keladilar. Supermarket turganda bozorga nima bor degan savol bilan dadamga yuzlandi va ular shunday javob berdilar. Bozorda hamyonbop narxlarda mahsulotlarni sotib olasan va talashib tortishish imkoniyati senda bo'ladi deb aytdilar. Xo'sh, bugungi kunda aholi vakillarimiz bozordan xarid qilishyaptimi yoki supermarketlardanmi va nima uchun ushbu savol bilan ularga yuzlanamiz. Bozordan xarid qilaman. Bozor qulay. Arzon. Xohlagan narsam olaman. Supermarketga kelsam, iloji majbur yo'q narsani olib chiqib ketaman. Ilojim yo'q. Bozorga kelsam, ham yo'q, bor. Xohlagan narsam olaman. Men uchun bozor qulay. Kimlargadir supermarket, men uchun bozor. Supermarketga kelsam, ba'zi narsa majburlikdan olishim mumkin, lekin bozorda xohlagan narsam olaman. Men bozordan ko'proq savdo qilaman, magazinlardan ko'ra. Ham tanlab yoqtirganim olaman, ham sifatli narsalar bor. Sifatichi? Sifati zo'r, a'lo darajada. Hamma narsa yangidek turibdi mana. Biz bozordan xarid qilamiz, chunki supermarketda endi kam odam kirgani uchun nima deydi? Mahsulot sifatsiz bo'lib qolishi ham mumkin-da. Biz bozordan xarid qilamiz, chunki tezroq savdo bo'ladi. Sifatliroq narsa olamiz. Keling. Biz bozordan ana qilamiz. Bozordan mana o'tadigan opalardan yuruk olamiz. Nima uchun endi bozorni tanladingiz? Bozor arzonroq bo'ladi. Men yerda yo'lda o'tadigan opalar arzon sotadi. Bu yerda qimmatroq uchun mana arzon olamiz opalardan. Yuruk, sabzi hammasi arzonroq olamiz. Albatta bozordan qilaman. Chunki bozor arzonda. Bozordan savdolashib olasiz. Supermarketlardan yozib qo'ygan narxiga olasiz, to'g'rimi? Bozorda svejiy bo'ladi. Magazinda eski qolganga o'xshaydi. Sifatichi uni. Masalan, hozir ko'ramiz, ko'chalarda yerlarga qo'yib olgan sotishadi-ku. Yo'q, ulardan olmayman. Magazinda manaqa do'konlardan olishim mumkin, lekin supermarketlarda ko'katlari svejiy bo'lmaydi. Bozordan ham qilamiz, supermarketdan ham qilamiz. Nima uchun? Bunlarda bizga ishte odam to'g'ri kelib qolsa bo'ldi. Sifatlari qanaqa? Yaxshi, sifat yaxshi bo'lsa. Qaysi birini sifat yaxshiroq, bozordagi mahsulotlarnimi yoki supermarketdagimi? Bunda olishingizga bog'liq-da u. Bozordagi bo'lsa bozordagi, mana ko'rsa magazinni ko'rmaganingiz kichik qoladi. Bozordan ham supermarketdan ham qilaman. Ha, nima uchun? Men o'z shu ro'para kelsa olaveraman. Sifatlari qanaqa endi? Bozordagi mahsulotlar yoki supermarketdagi? Ikkovi ham yaxshi. Bu yog'i ham, bu yog'i ham yaxshi. Ketamiz. Bozordan. Nima uchun? Bozor arzon. Supermarketga qaragan. Sifatlicha mahsulotlar. Bularda ham sifatli, supermarketga ham o'ziga yarasha. Eng arzon joyda xarid qilamiz. Siz uchun eng arzon joy qaysi? Ko'chamiz boshlaydi ekan. Sifatchi, bozor bilan supermarketda nima farqi bor deb? Xona bot qorasi, ichkilar, xona bot qorasi. Katta gazet bo'lgan xona bot. Bezot aka. Xalqimizda otang bozori, onang bozori degan maqol bor va bu naql bejizga emas. Bozor qachon tashkil topganligi borasida aniq ma'lumot yo'q, ammo dastlabki supermarket 1901-yilda Moskvada Elizaveta nomi bilan ish boshlagan. Biroq bu supermarket 3 oygina faoliyat ko'rsatgan xolos. 1905-yilga kelib esa supermarketlar London ko'chalarida ko'paya boshlagan. 1913-yilga kelib esa Moskva ko'chalarida 3 ta supermarket ishlay boshlagan. Ovozimizda ishtirok etganlarning eng ko'p qismi biz ko'proq bozordan xarid qilamiz, hamyonbobligi uchun degan javobni aytib o'tganini o'zingiz eshitib guvohiga aylandingiz. Biz esa supermarketdan xarid qilayotgan hamyurtlarimizdan ham javob olish uchun supermarketga bordik, lekin ma'muriyat ichkarida suratga olishimizga ruxsat bermadi. Men esa ushbu xabar bilan bugungi so'rovnomani yakunlamoqchiman. Ustariyavazbek qizi Azizbek Ismoilov Live TV uchun maxsus tayyorlandi.